Biz vatanimizga dushman kelsa qo'lda qurol bilan maydonga otilib chiqa oladigan yoshlar emasmiz. Biz qo'rqamiz. Oilamizdan qo'rqamiz, statusimizdan qo'rqamiz. Birinchi bo'lib uyimizga kartoshka bilan go'sht g'amlaymiz o'sha paytda. Qurol bilan otilib chiqish o'rniga to'xta deymiz, bolamiz bilan xotinimiz nima bo'lar ekan bizdan keyin, ota-onamiz nima bo'lar ekan. Ya'ni qo'rqadigan va yo'qotadigan narsamiz bu. Menimcha biz yetim bo'lsak, qornimiz och bo'lsa, qaysidir jahonning qaysidir nuqtasi kabi juda qiynalayotgan odam bo'lsak, yo'qotadigan narsamiz qolmasa rostakam odamga aylanamiz. Unaqa odamdan qo'rqish kerak. Unaqa odam urushdan ham o'limdan ham qo'rqmaydi. Bu ya'ni qanaqadir da'vat emas. O'zimiz sayozlashib ketdik, biz maydalashib ketdik. Hammamiz. Qo'rqmay aytaman, men, siz hammamiz maydalashib ketdik. Materialist bo'lib ketdik. Og'aynimga telefon qilib, masalan, choyxona qachon? Bugun ujinga nima yeymiz? Dardimizni qarang.